Davlat xavfsizlik xizmatining Namangan viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan boshqa huquq-tartibot idoralari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida oltin quymalarning noqonuniy muomalasiga chek qo'yildi. Dastlab Andijon shahrida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs og'irligi 672 gram bo'lgan bir bo'lak oltin quymasini Namangan shahrida istiqomat qiluvchi 1981-yilda tug'ilgan zargarga 40 ming AQSh dollariga sotgan vaqtida ularning ikkalasi ham ushlandi. Qadar yaxshi dollar. Shuni hammasini mana tilla bo'lak sotgani uchun sotgan. Siz aytib o'tgan Namangan shahrida tilla bo'lagini kutib olgan shaxs kim? Ha, ya, shu. Shu kishiga berganmiz? Ha, berdim. Keyin sizga qancha pul bergan? Boshqa 40 ming AQSh dollar. Pullarni siz berdingiz bularga? Sotib oldingizmi? So'ngra ushbu zargar buyurtmasiga ko'ra Olmaliq shahridan og'irligi 613 gram bo'lgan bir bo'lak oltin quymasini olib ketayotgan Namangan shahrida yashovchi 1986-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi Cobalt rusumli avtomashina Chust tumanida to'xtatilib, ashyoviy dalillar protsessual tartibda rasmiylashtirib olindi. Boshqa bir holatda esa Namangan shahrida yashovchi 1991-yilda tug'ilgan muqaddam sudlangan shaxs Pop tumani hududida Angren shahrida istiqomat qiluvchi 1988-yilda tug'ilgan fuqaro bilan uchrashib, undan og'irligi 250 gram bo'lgan 3 ta oltin quymasini sotib olgan vaqtida ularning ikkalasi ham ushlandi. O'tkazilgan tezkor tadbirlar natijasida umumiy bahosi 1 milliard 124 million so'mlik jami 1 kilogram 535 gram oltin quymalari hamda 40 ming AQSh dollari ashyoviy dalil sifatida olindi. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishlari qo'zg'atilgan.